Yo, barchaga salom YouTube ahli. Bugungi videomizda biz Mer bilan Maxjon ana video olamiz. Bugungi videomizda biz shunaqa voqealarga erishamizki, sizlar tasavvur qilmagan voqealarga erishamiz. Qani boshladik. Qani boshladik obunachilar. Taq-taq kirsam maylimi? Gel. Assalomu alaykum, Mer, yaxshimisiz? Yaxshi. Salom bering. Men Oliver IQ. O'sha Minecraft Du kanalining asoschilaridan biri. Bugun men Max bilan o'ynayman. Bu videoda Mer o'ynaymiz. Kanalga obuna bo'lish va like bosishni unutmang. Eng oxirlari qizig'i. Mayli, xato qiladi hamma. Ha, na, boshlarga. O'rma-o'rma o'ylama. Aka, короче, men nima qilib kelay? Buyuring, nima Sen qilay? borda menga 3 ta temir topib kel. Ibi o o o xo'p, xo'p, xo'p. Okey, okey, okey. Hazilni anaqa qilmaymiz. Bu Mer yangi kelgan. O'tgan safar yo, o'tgan safar emas, bu birinchi qismi. Agar ikkinchi qismi chiqishini xohlasangiz, bitta Obuna bo'lishni unutmasang. Obuna bo'lishni unutmang. obuna bo'lishni unutmang. Mana olg'a. Yomon bor. Mana bo'ldi. Okey, temir ham olib keldim. 21 ta bo'ldi уже. Tog'a, yaxshimisiz? O'g'illar bola chaqamasi yaxshimi? Urma, urma, o'ldirib tashlayman, ey. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mer, kechiring, kechiring, hazillashgandim men. Solaveraymi bu yerga? Men menga tasha, menga, menga, menga tasha, men o'zim uyga borib solaman. Xo'p, xo'p, xo'p. Tasha. Tfu. Menga shunday qilib bermaysanmi? Chiqaymi? Bor endi menga 4 ta almaz bilan 22 ta daraxt topib kel. Ibe. Agar shuni bajarmasang, keyingi safar o'ldiraman. Joyimdan chiqib. Do'stlar, nima qilib qo'ydim? O'zim boshimni yosh. Bunda daraxt olib kelishing shart, daraxt. Nechta dedi-da? 22 ta. Aha, xo'p. 4 ta o'sha 4 ta nima edi? Almaz dedimmi? 4 ta almaz va 22 ta daraxt olib kel. Daraxt izdan chiqmasin endi. Soliq to'layman. Nima deyapsan? Ha, janob mer deyapman. Yaxshi. Men o'sha uyimdan turib eshitaman seni gaplaringni. Ha, xo'p, xo'p. Do'stlar, qayoqqa bermaymiz hali. Hali qurolasi. Nima deydi? 22 ta deydimi? Mayli, kovlaylikchi. Nima bu o'zgaradi? Hech nima o'zgarmaydi. Просто brat nima qilmoqchi? U 22 ta bilan. Mayli do'stlar, hech qisi yo'q. Obunachilar, kuzatuvchilar, like bosib obuna qo'yinglar. Iya, qo'y. Как раз merga anaqa qilaman. Bilak. Как раз bo'ldi, 22 ta bo'ldi. Уже biza Oppa. Assalom deganda ochiladi. Sandiqqa tasha. Ibi qanday? What the fuck? Sehrgarman-ku. Давай. 22 ta. 22 ta. Yaxshi, давай. Ya nima kerak? Senga rahmat. Endi bo'shsan. Hozircha bo'shsan. Bemalol bilgan ishingni qil. Agar chaqirgan paytim kelmasang, o'lasan. Давай. Hayda. Tur. Mana shu yerdan sakraman obunachilar. Qani, bismillah. Bos, bos, bos. Oy, yo'q ekan, yordam beringlar, ey, ey, yordam men bering. boryapman, men boryapman. To'xta, to'xta. Yordam? Va tepaga chiq, hozir boraman. Hozir. Qani, yo'ldamisan? Ket, tepaga yur. Tepaga, tepaga. Ke. Janob mer, rahmat sizga. O'zi mayli. Bor. Sen menga bitta jetilni oldimga olib kel. Nima? Jetil? Xuddi shunday. Imkonsiz narsa bersam, lekin borib olib kelishga majbursan. Nima? Ay, Jetil. ey, ey. Xo'p. Короче, jetil bermayman-da, 3 ta olmos berib yuboraman. Nima kerak? A? Uyimda turmaysiz o'tiribman. Pulim tushirib qo'ydim. Короче, azil. Tushirmayman pulimni. Olib kelolmasang 28 ta olib kelasan. Nima? Jedelxona. Jedelxona. Voy, hozir hozir. Bor, yetil olib kel. Qoch, qoch. Hech qachon yo'qol berdim seni. Ya, ya, bo'ldi, to'g'o, to'g'o, bo'ldi. Hozir mana shu yerdan sakrayman. E, boya sakrayman degan. 28 ta olmos. E, uxlatyaptimi bu kasal? Mayli, bunlar ham olib olay, soliq to'layman, xizmat emas. Okey. Diqqat, diqqat. Nima bo'ldi? Bugun seshanba kuni hamma joyni tekshirish bo'ladi. Voy, voy. Lekin hamma keraksiz narsalarni yig'ishtiring. Agar uyingizdan keraksiz narsa topilsa, siz qamalasiz. Voy, voy, what the Faqat bir oyga. Voy, ay, ay, yolmaydimi bu? What the fuck, hamma narsani supurtirib olish kerak. Qani boltam, meni boltam qani? Shu payt ham bo'ldi. Agar sizning uyingizdan qilich, bolta kabi narsalar chiqsa, qatil etilasiz. Voy, хорош. Хорош. Хорош deyapman. Хорош, xullas. Nima bu Tintaymi, Mary? Nima endi? What the fuck, mayli, qo'y. Hozir, hozir, hozir. Mana bu qilich, bu. Tekshirish boshlandi. E, to'xtanglar, bilas. O'tar kechasi tekshirish boshlanadi. Xo'p, Boshlandi. Birinchi bitta bitta uylarni tekshirib chiqaman. Bu nima? Hoppa, bo'ldi. Hoppa, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bitta, nima qilib ketdi? Boshlandi. Birinchi uy. Cherkov, cherkovdan boshlandi. Birinchi uy cherkov. Boshla, boshla, boshla. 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 Ah, jonim. Birinchi uy cherkov. Ye, yo'q, hali hamma narsalarni yig'ishtirib qo'ydim. Ye, olmoslar, esdan chiqdi. Soliq narxi o'zgardi. Soliq 20 ta olmos. Ye, nima menda 20 Va 10 ta izmirud. Yo'q, bla. Menga Bir Kirkam yo'q tag'in. What the fuck? Men kelguncha bir nima bo'ldi? Okey, bitta kirka. Okey, okey. Let's go. Qani, to'xta, to'xta. Nima qilmoqchi edim? Ikkinchi uy Ya, bo'ldi. boshlandi. Ikkinchi uy Jetilning uyi. Unda zina yo'q ekan, shuning uchun men sakrab kirib olaman. Menga mumkin. Ha, do'stlar, qani, ha, hojatxonaga borgim kelyapti. Qani, ya. Bo'ldi, bo'ldi, yaxshi bo'ldi. To'xta, seni ko'ryapman. Ye, kim? Qayerga borib kelding? Hojatxonaga, janob mer, salom. To'xta, to'xta, to'xta. Bu uy toza ekan, senda nimadir bor? Hech nima yo'q menda, bitta kirka bor. Tushunmadim. Nima bor? Bitta kirka bor. Urmang, janob mer. Ko'rsat. Bo'ldi, uyingga boraver. Mayli, janob mer, soliq to'laymiz sizga. Uyingga borgan payt to'laysan. Ha, mayli, yaxshi qoling. Voy, nima qilamiz endi, nima qilamiz? Uchinchi uy kichkina uy. Bu menimcha kichkina Jetil. Ha, men uxlayman. Tur o'rningdan. Kim? Navbat sening uyingga. What the fuck? Muncha yeydilar. Agar nojo'ya narsa topsang, o'ladi. O'lding deyaver. Okey. Nima bor? Faqat Oltin olma, yaxshi. Aslahalar? Bu boyagi nima derdi? Konga tushganda ozgina oluvdim. Yaxshi. Boshqa hech narsa yo'qmi? Yo'q, yo'q. Mana endi kovla. Qaysini? Mana endi kovla. Urmang. Kovla davay. Yo'q. Hech narsa yo'qmi? Ye, tushmang bir. Pastga tush, pastga tush, pastga tush. Qanday? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana. Boshqa hech narsa yo'qmi, to'xta? Yo'q, hech nima yo'q. Ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi. Normalliging. Chiq. Ketavering. Qoch, qoch, men chiqdim. To'xtang, Qoch, qoch, chiqavering, chiqavering, bemalol chiqavering. qoch. Meni qolgan narsani tekshiraman. Xo'p, xo'p, xo'p. Hammasi joyida, ha? Ha, ha, ha. Давай soliq to'la. To'xtab turing. Hozir chiqib olay. Yaxshi, janob mer. Yaxshimisiz o'zingiz? Yaxshi, давай soliq to'la. Aha, xo'p, xo'p. O'yinimga senga ishondim, hech narsa yashirmagansan. Yo'q, yo'q, hech nima yashamadim, chunki avvalgi mer meni ozgina jarohatlagandi. Mana olib qoling. Yaxshi. Yana ozgina olmoslarim, temirlarimni olib qoling. Bo'ldi. Sizga bu yetarli bo'lsa kerak. Bo'ldi. Mana olib qoling. Ol Bo'ldi, bo'ldi. He, he, he. Bo'ldi, yetadi. bitta almos qo'yib qo'ying. Oltin telefon bor-ku. Oltin telefon. Rahmat, telefonim o'zim. Bo'ldi. Muammolar bo'lmasin. Xo'p, xo'p. Keyingi uy. Aytdim, Baxti. Ha? Agar sen tartibli bo'lsang, menga qara. Agar sen tartibli bo'lsang, men senga o'zim yordam so'ra olaman. Xo'p bo'ladi. Keyingi uyni tekshiraman. Men bu yerda hammasi toza. Bu yerda egasi mehmonga ketgan menimcha. Bo'ldi, hammasi meni toza qishloq. Yo'q, he, bitta uy qolib ketdi. Agar bu uyda agar bironta shubha narsa bergan bo'lsam, hammangni tuzataman, hammangni. Iye, житель? Ha, salom. Soliq to'la давай. Nimaga men to'lashim kerak? Men o'tgan safar to'ladim-ku. Yaxshi. Sen yangisan ketgancha, ha, bo'ldi. Bo'ldi, bemalol yashaver. Ha, rahmat. Bo'ldi. Janob Hamma mer- uyquga. Xo'p, mayli. Yotib olaylik. Mana hozir to'xtang merni uyiga. Do'stlar. Nima? Kimsan sen? Max? Yo'q, yo'q. Nima qilyapsan? Yo'q, men emas. Iltimos, Sen? meni Baxtiyor. kechiring. Yo'q. Iltimos, kechiring. Iltimos, yo'q, boshqa qilmayman. Iltimos, yo'q, do'stlar, yo'q. Buyoqqa to'xta. Nima qilyotganding? Nimaqilyotganding? Ahmoq. Keyingi safar seni bu qishloqdan chetlashtiraman.